qilamiz avtomobilni bir xilini. Gazni bosganda jazor tortmayapti deyshadi. Buni bitta sabab bor ekan, ya'ni polik olayotganda adashmaslik. Menda hozir o'zimda 7 ta polik qo'yilgan. 2 sloy qalin bo'ldi o'sha polikimiz. Hozir gazni bossak, mana polik ketyapti. Endi polikni olib tashab turib, tegini ko'rsataman. Ya'ni polik tegida yana qancha gaz bosilishi mumkin bo'lgan joyi borligini ko'rasizlar. Hozir mana bitta sloy ustki qismi olib tashaldi. Ko'rishimiz mumkin. Tep qo'yapti. Hozir endi tegidagi sloyni olib tashaymiz. Endi ko'rishimiz mumkin. Bu yerda именно gazni tegida o'zining alohida chuquri bor. Bizda polik turganda mana shu splashnoy chiqib ketayotgandi. Chunki mana bu yonida ishgan joy borligi uchun. Endi bossu mana gaz ko'rishimiz mumkin, mana yamasdan ichkariga kirib ketyapti yana talish. O'shanga qalinroq polik olgan bo'lsangiz, shu joyni kesib qo'yishni maslahat beraman. Polikimizni kesib oldik ichidan. Ustki sloy, tegdi sloy. Ko'rishingiz mumkin, solingan holatini. Spidal bossak mana shu zazor joy bor, ketishdi ham. Hech qanaqa ilin ham qolmaydi chetlariga. Gaz oxirigacha bosiladi. Kimda shu joyi yopiq polik bo'lsa, mana shunaqa kesib olishinglarni tavsiya beraman.